Assalomu alaykum, Iqbol Salimboyev kanal a'zolari, do'stlar. Mana hozir ustimdagi kiyimni ko'ryapman. Ushbu joyda do'kon ochilibdi. Shu do'konda kelib, nima desa bo'ladi? Mana shu hozir video davomida qoldiramiz. Nima desa bo'ladi? Bu yerdagi tovarlar hozir men ko'rib turibman, juda ham sifati kuchli, вообще dahshat bo'lgan. Tovarlar ko'proq qayerdan keladi? Xitoydan, Turkiyadan hamda hozirgi kunda modaga chiqayotgan shu Koreyadan tovarlar keladi. Narxlar unaqa sizni ko'rganingizdek qimmat emas, unaqa arzon emas, lekin o'sha tovar kelishiga qaraganda yoki popdagi shu yerdan keladigan tovarlar bormi, Turkiya, Koreya, Xitoylardan kelib, olib kelib sotayotganlarga nisbatan arzonroq qilib kelishtirib berishadi. Video davomida telefon nomerlari barchasini qoldirib boramiz. Hozir videoda va tovarlarni o'zi bilan barcha narsalar bilan tanishib ko'ramiz. Ungacha men yana bir-ikki kiyimni almashtirib, cho'tkasini tanlab ko'raman do'stlar. Do'stlar, ko'ryapsiz yana bir ustimdagi kiyimni. Albatta, shu hammasi toza mahsulotlar. Sifatiga esa вообще gap yo'q. Kelib, albatta, shu o'zingizga yoqadi albatta. Do'stlar, shuni kiyasiz, shu siz uchun tikilgandek-da bu. Shu ko'rib turibsizman, patsiyat qilib xohlasangiz, men achkilar ham chiqib kiyib, shapkalarni ham sotishyaptimi, ko'ylaklar ham. Hamma narsani kelib topsangiz bo'ladi, do'stlar. Bu sharoit bor, men sizga hozir 2-3 tasini kiyib ko'rsatib beryapman. Albatta, bu prosta sizlar uchun, sizlarga yana ham qanday turadi odam deysizlar. U manekendan ko'ra odamda qanday turadi, shuni hozir hisobga olish. Albatta, do'stlar, kelinglar, maza qilib olib kiyinib ketinglar. Xohlagan narsangizni topsangiz bo'ladi. Bu yerda kerak bo'lsa, mana bu aksessuarlar, oyoq kiyim deysizmi, ust bosh kiyimmi, shu kepka, shlyapa, shim, soatlargacha. Даже сумкаларгача hozirgi kunda o'sha oldingi topib yuradigan sumkalar moda bo'lib, mana shu sumkalarni ham olib kelib, chiqarib bosib tashlash, noutbukka sumka deysizmi, remen deysizmi, naski и так далее, вообще nimaki xohlasangiz, hamma narsani topsa bo'ladi, do'stlar. Albatta, ushbu joyni manzilini video davomida qoldiraman va o'sha yerda ishlovchi mutaxassisimiz ham nomerini ko'rib, kelib, maza qilib, kiyinib ko'rib ketinglar, do'stlar. Do'stlar, hozir oyoq kiyimlar rastasidan boshladik ko'rsatishni tovarlarni. Bu yerda mana hozirgi kunda hamma yugurayotgan, shu o'ynayotgan futbol oyoq kiyimlari ham bor. Demak, mana shu oyoq kiyimlar necha pul bo'lyapti aka hozirgi kunda? Hozirgi bu oyoq kiyimlarimiz Turkiyadan keltirilgan bo'lib, narxi 130 mingdan 150 minggacha bor. Hozirroq yengillatma beramiz. Ha, demak, aytilgan tovarni narxidan ozgina o'tib ham berishadi. Xuddi shunday. Xo'p, demak, tepada ikkinchi rastaga o'tamiz. Mana shu rasta, mana ko'rsatib o'taman. Mana shu rastadagi krossovkalarni mana narxini aytsiz. Xo'p, bu rastamizda ham shu Turkiya, Xitoydan keltirilgan oyoq kiyimlar narxlari 150 mingdan boshlanib 350 minggacha bor. Bulardan ham shu ozroqdan o'tib beriladi. Aha. Demak, 150 mingdan 350 minggacha. Mana bu yerda ham mana bularda ham narx shunaqa bo'ladimi? Bu tepa qatorida skidkalar terib qo'yganmiz. 100 mingdan 170 mingacha. A, demak, bular skidka ham bo'lyapti ekan. Bu do'konda skidka ham bo'lib turadi, do'stlar. Mana 100 mingdan 170 mingacha. O'ylaymanki, zo'r sifatli narsalar terib qo'yishibdi. Mana kelib, ko'rib, kim xohlasa o'ziga yarashganini olib kiyib ketish mumkin. Mana ikkinchi rastani ham uzog'ini ko'rsatib qo'yibman mana. Kimga qiziq bo'lsa, kelib ko'rib ketishingiz mumkin, do'stlar. Mana futbolning oyoq kiyimlari ham yaqindan ko'rsatamiz. Mana qo'limga olib ham ko'rsatib qo'yavering, mana do'stlar, ko'rib turibsiz, mana tishlari ham bor. Xullas, cho'tki hammasi. Albatta, gedralar, hamma narsa bor ekan, mana oyoq kiyim, tapichkalar hammasi. Bular narxi qanaqa bo'ladi? Bu tapchikalarimiz o'ta hozir skidkada, narxlari 25 mingdan 30 ming, 35 ming va qimmatlari 80 minggacha. Ha, demak 25 mingdan 80 minggacha tapchikalar kelib olib ketishingiz mumkin. Bu ham skidka bo'lyapti ekan, do'stlar. Hozir shoshilinglar skidkaga. Skidkani mazza qilib olib, mana kerak bo'lsa tuflilarni ham topish mumkin, hamma narsani olsa bo'ladi bu yerda. Xo'p, keyin endi kiyimlarga o'tadigan bo'lsak, bu shu sportivka deydimi? Sportivkalar, komplekt. A, pasi ham bormi ichida? Pasi ham bor, deb. Aha, trikosi bilan birga ekan, do'stlar. Necha pul aka bularning narxlari hozirgi kunda? Xo'p, bular Xitoy, Koreya va Turkiya. Xitoylari 300 mingdan boshlanadi, koreyskilari 450 minggacha bor. Aha. Yaxshi, xo'p, tepada noutbuk sumkalarimi bular?
Ha, notebook va o'sha o'qish, ishga ishlatsa ham bo'ladi. Ularning narxi 140 mingdan 170 minggacha. Aha, 140 dan 170 gacha ekan. Ajoyib sumka. Juda udobni ya shu sumka. Xo'p, mana bu yerda endi futbolkalar. Mana shu futbolkadan boshlasak. Bular narxi qanaqa ekan? Mana shu ro'paradagi 3 tani. Shu futbolkalar sal gavdasi kattaroq odamlarga tushadigan razmerlarda 130 mingdan 150 minggacha. Turkiyaniki. Ha, Turkiyaniki. Xo'p, yaxshi. Endi bu tarafdan boshlaymiz. Bular aka, mana bular. Bular ham shu mana bu oqlar turganlar, o'ng tarafdagilari 100 mingdan boshlanadi. Aha. Chap tarafga suriladigan bo'lsak, 100 mingdan 130 minggacha. 130 minggacha mana shu tepa rasta deglar, hammasi. Yoqaliklar. Yoqaliklar. Mana ko'ringlar. Kimga qanaqa sveti, boshqachalari ham bor buni tagida, mana bunaqa dizayni har xillari ham bor. Kelib, ko'rib, olib tanlab ketishingiz mumkin. Va pastda mana futbolkalardan boshlaymiz. Ash yoqasizlarni ko'radigan bo'lsak, hop, 90 ming so'mdan boshlanadi, 120 minggacha. Yaxshi, 90 mingdan 120 minggacha ekan mana do'stlar. Ha, yoqaliklarchi. Mana bular. Yoqaliklarimiz shu 100 mingdan 120 minggacha pas qator. Aha. Kelib, xohlagan svetni tanlayveringlar do'stlar. Yaxshi. Xo'p, bu yerda endi eng qizig'i shim ham bor-a. Shimlarimiz ham bor. Jensilar mana do'stlar. Bu jensilar qayerdiki? Jensilar asosan shimlar Xitoyniki, orasida Turkiyalar ham chiqadi. Aha. Narxi 100 mingdan 200 minggacha. 100 mingdan 200 minggacha ekan mana jensilar. O'rtacha asosan 130-150 gacha. Ha, o'rtacha narxi shunaqa bo'layapti ekan. Endi sifati ham o'rtachalarda, endi sifati ham o'rtacha. Pulingizga qarab, xohlaganingizni, xohlagan svetdagi jinsi bor ekan, eng qizig'i bitta, shuni olib ketishlaringiz mumkin do'stlar. Xo'p. Mana bu yerda mana klassikskiga aralash, mana yengil shimlar ham bor. Mana kim xohlagan svetini tanlab olib ketsa bo'laveradi. Ular narxi qanaqa bo'ladi aka? Klassikskidan arzonroq, 110 mingdan 130 minggacha narxlari. Aha. Bu jinsilar o'sha boya ko'rganlarimizdan 130 dan 150. Demak, bu shu manekenga kiygizib qo'yilgan holati, manekendagi holati. Ha, mana chiroyli turadi do'stlar, ko'rib olishlar mumkin. Mana bu yerda ko'ylaklarga o'tamiz yana. Bu ko'ylaklar narxi qanaqa ekan? Ikkinchi rasta deylar ko'rsatdingmi? Ha, bu rubashkalarimiz 130 dan 160 minggacha. Hammasi Turkiyadan keltirilgan. Ha, faqat Turkiyadagi ekan mana shu rastani o'zi. Mana ikkinchi rastani ko'rsatyapman do'stlar, mana shuni. Ko'rib olishlar mumkin. Xo'p, tepada shu shug'ullanuvchilar uchun maxsus maykalar ham bor ekan do'stlar. Xo'p, bu tepada ko'lda qo'yib qo'yganlarimiz eng tepadagi skidkada hozir 50 ming so'mdan Turkiyaniki. Mana Turkiyadagi ko'ylaklar 50 mingdan do'stlar, mana eng tepadagisi. Mana ko'rib olinglar. Kelib bemalol olib ketinglar, skidka bo'lib shoshilinglar do'stlar. Endi mana futbolkalarga kelsak, mana futbolkalarga qancha, necha pul bular? Bu mana bu qoradan boshlab yoqasiz futbolkalarimiz sal gavdali odamlar uchun 100 mingdan 120 minggacha bor. 100 ming 120 ming. Endi mana bu yangi bor ko'ylaklarchi. Bu yangi bor ko'ylaklarimiz. Bular ham hammasi Turkiyadan keltirilgan bo'lib, 130 dan 160 minggacha har xil rasvetkalari, o'sha orqalarida ham har xil ranglari bor. Ha, svetlar har xil. Hozirgi kunda moda bo'lyapti, mana shu oldiga taqib yuribdi bolalar sumkalarda, mana. Mana shular necha pul mana shu sumkalar? Bu sumkalar o'sha banan deb nomlashadi. 120 ming so'mdan 3 xil rangi bor. Qorasi ham bor. Ha, qora rangi ham bor ekan do'stlar, mana. Kelib ko'rib olib ketishlaringiz mumkin. Do'stlar, manzil mana shu ko'rganimiz, pop non savdosini bilamiz, hammamizga mashhur pop non savdo va o'shani shundoq ro'parasida mana shu kiraverish joyida, mana lestnitsadan chiqasiz do'stlar. Va mana shu yerda mini deb nomlangan do'kon. Mana kelib, hammalar ko'rishlari mumkin. Do'stlar, albatta videoni ko'rdingiz. Manzilni ham qoldirdik joylarini.
Şu taşkı tarafta, Popnon Saldon, yolda bu tarafta mini bir nomlangan do'kon. Şu do'konga kelib, tashrif buyurib, bu yana aytdik, buni yana aytyapmiz, olib ketinglar do'stlar. Kimga yoqsa, mana hozir turda skidka ketyapti, kelib foydalaninglar do'stlar. Hamma narsalar, nu, o'ylaymanki, hozirgi kunga nisbatan unchalik qimmat emas. Lekin biz olayotgan videomiz hozirgi kunga, narxlarga to'g'ri keladi. Shuning uchun ertadan keyin telefon qilib, voy, arzon edi, siz qimmat aytdingiz, u bu degan gaplar bo'lmasin, do'stlar. Nima ham birdik? Kelinglar, mana chiroyli panamkalarni kiyib, ko'ylaklarni kiyib, chiroyli bo'lib, akkuratni bo'lib chiqib ketishlaringizni hammalaringni tarafdorimiz. Do'stlar, videomiz yoqayotgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Albatta, do'stlaringizga ham ulashinglar. Nima ham birdik? Bitta like sizlardan o'rgilib ketsin, do'stlar. Albatta, like bosishni ham unutmanglar. Hammaga rahmat. Kanalimizni kuzatishda davom etinglar.